500 ming просмотр oladigan bo'lsa, ha, mana shu yerdagi 10 ta qizni Buxoroga sayohatga olib borilar ekan. 10 ta deyapti, 10 ta. Mana pasport, mana 10 ta. Agarda mana shu 300 mingdan 500 minggacha bo'lsa, haligi akanglar o'tganda aytdi-yu, qaysi videolar trendga tushsa, mendan eng katta sovg'a degandi, umra sovg'asini berdi. Endi Buxoroga sayohatga ekan. Inshaalloh, biz ko'rib turuvchilar shu bolalar uchun layklarni bosib bosib tashlaylik. Mana shu videoda ko'rib turganlar, Buxoroda ko'ringlar mana shu qizlarni hammasini, Buxoroda ko'ringlar. Bir 10 tasini mana qaranglar. Buxoroda ko'rasizlar, Buxoroda. Qani, layk, duo qilib turamiz, layk deb bosamizmi? Bosamiz, ketdi mana.